Oxirgi videolarimda juda ham ko'p telefonning xavfsizligiga e'tibor qaratyapman. Sababi xavfsizlik juda ham yaxshi narsa. Mana shu sabab bugungi videolarimiz ham sizni telefondagi xavfsizligingizga qaratiladi. Albatta, bundan boshqa videolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, videoni opisaniyasida barcha videolar bor, o'tib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, sizlar bilan doimgidek Muhammadjon, biz boshlaymiz. Bir nastroykani ko'rib chiqamiz. Bu sizni unchalik ko'p vaqtingizni olmaydi. Buni bir e'tibor berib, qarab qo'yishingizni maslahat beraman. Demak, telefonimizning nastroykasiga kiramiz. Men ataylab telefonimning tilini, ya'ni yozuvini o'zbekchaga o'girib oldim. Bu sizga tushunarliroq bo'lishi uchun. Agar sizni telefoningizning menyulari ruscha bo'lsa, hech ham xavotir olmang. Bu nastroykani yo'l-yo'lakay. Bu nastroykani ham ruschasini tushuntirib ketaman. Demak, biz poisk tugmasini bosamiz va bu yerga moslashuvchan bildirishnomalar deb yozamiz. Mana u va kiramiz. Agar sizning telefoningiz ruscha bo'lsa, bu adaptivni uvidomleniye tarjimasi ruschasi. Demak, moslashuvchan bildirishnomalarga kiramiz va buni o'chirib qo'yamiz. Nega degan savol tug'iladi? Hozir men sizga buni javobini ko'rsataman. Mana telefonimizni hozir kattalashtirib ko'rsataman. Android Adaptive Notification barcha bildirishnomalarni, shu jumladan shaxsiy ma'lumotlarni, masalan, kontakt nomlarini va xabarlarini o'qish imkoniga ega bo'ladi. U bildirishnomalarni o'zgartirish yoki o'tkazib yuborish va ulardagi tugmalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. U shuningdek bezovta qilmang funksiyasini yoqish yoki o'chirish va unga aloqador parametrlarni o'zgartirish imkoniga ega bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz do'stlar, mana shu funksiyani ko'pchilik yoniq turganini bilmaydi. Ya'ni bizga ruxsatimizsiz Androidimiz kontaktlarimiz, shaxsiy ma'lumotlarimizdan foydalanayotganini biz bilmaymiz. Mana shuni biz o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni yo'q degan tugmaga olib o'tib qo'yamiz. Biz ozgina xotirjam bo'lamiz. Ya'ni bizning telefonimizdagi shaxsiy narsalarni birov ko'rmasligi bu juda ham muhim. Demak do'stlar, kimga video yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Albatta bizning kanalda bo'ling.